Kalaygen salam verip koyasın. Şu ayık polvanımızın salamını kabul edip ötüleyip de karsıyla eyleyemeyem isterseniz. Do'stlar, bizga hozir xabar berishdi. Sberbank kartamiz tayyor bo'pti. Men sizlarga aytganim, rozigirishni boshlaymiz. Rozigirish o'zi start berildi bugundan. Juda ham surishli bo'lyapti, shuning uchun video obzor qilmadim mashinalar haqida, lekin ishoninglar, biz o'z obunachilarimizga nomart mashin bermaymiz. Ikkalasi ham vo' mashin. Ikkita mashin qo'yilyapti, 30 ta sovrin bor. 30 ta pul yutug'i, ikkita mashin bilan 32 ta bo'ladi. 30 ta 5000 rubl va ikkita mashin. Bittasi Captiva, ikkinchi pozitsiya. Bittasi Spark, 1 euro. Hamma narsalari, qulayliklari bor. Shuningdek, gap bo'lishi mumkin emas. Metan ustanovka qilingan. Bu benzinda yuradi, yurishlari barcha gap bo'lishi mumkin emas. Kilometr ham hech qancha yurmagan. Masalaga bu haqida polni obzor qilib ko'rsataman albatta. Bilasizlar, to'y boshlab qo'yganmiz, shuning uchun xudo xolisa to'yni o'tkazib olaylik. Bular haqida polni obzor, nimalari bor, nima qulayliklari bor, hammasi haqida men sizlarga tushuntirib o'taman. Ishonasizlar, biz hech qachon bir nomart mashin bermaymiz. 30 ta 5000 rubl va 2 ta mashin sizni kutmoqda. Sberbank kartalarimizga pul tashlaymiz va Telegram orqali shu raqamga chekni yuborsangiz, sizlarga karta beradi. 2000 ta bilet 1000 rubldan 30 ta 5000 rubl va 2 ta mashin sizniki bo'lishi mumkin. Omadni qo'ldan boy bermaymiz. To'y oldi yaxshi niyat qilib biletda o'ynasanglar, xudo xolasa yutib qolish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Aziz do'stlar, chuvrimda yana bir narsani aytib o'taman. Bizni biletlar barcha yurtdoshlarimiz uchun xohlagan odam olishi mumkin. Telegram raqamiga murojaat qilamiz, shoshilamiz, biletlar tugab qolishi mumkin. Ketdi. Sıraç hafız aman. Oh,
Rahmat aka. Aziz do'stlar, chiroqchi ahli bizni internetdan kuzatib turganlar juda sizni duo qildi aka. Men bilardim. Biroq sizning gapingiz sizga yetib borsa, o'zingizga telefonda ham aytdim. Rahmat aka. Shu yigit Tosh Temir hali xudo xolasa ko'p yashaydi. Rahmat aka jon. Xizmatlaringizdan rozi bo'linglar. Xudo xolasa boyam ichkaridan aytdik, shu sunnat bolani shu Shokatjonni xudo xolasa to'ylarda kelib xizmat qilib beraman yana dedim. Xudo xolasa inshaalloh o'sha kunlarga yetirsin. Sizlar duo qilib turinglar. Internetdagilar sizlarga atdenli rahmat. Shu hurmat qilib mana shu Tosh Temir uchun mana boringlarcha qo'lidan kelarcha bir yordamini ayamay turgan shu internet olamidagi aziz vatandoshlar sizlarga ming rahmat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Salomat bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum.